1937 1953 yillarda Qatag'on siyosatining qurboni bo'lgan 100 mingdan ziyod xalqimiz vakillari orasida atoqli davlat va siyosat arboblari, ilm-fan namoyandalari, ijodkor ziyolilar, harbiy soha va sud huquq tizimi xodimlari, ishchi dehqonlar va ularning oila a'zolari bo'lgan. Bugun millat fidoilarini nomma-nom aniqlash, ularning fojiali taqdiri haqida yurtdoshlarimizga ma'lumot berish bo'yicha tizimli ishlar amalga oshirilmoqda. Zero ularning yurt, el oldidagi jasorati har birimiz uchun ibratdir. Sahifamiz orqali ba'zilarning mash'um taqdiri haqida ma'lumot berib o'tishni maqsad qildik. Qatag'on siyosatiga qarshi mardonavor kurashganlardan biri Mahmudxon Ahmadxonovdir. U 1896 yilda Qo'qon shahrida savdogar oilasida tavallud topgan. 1910 yilgacha jadidchi Salohiddin Majidovning yangi usul maktabida o'qigan. 1915-1917 yillarda Qo'qondagi taraqqiyparvarlar harakatida qatnashgan. Mahmudxon Ahmadxonov ish faoliyatini 1917 yildan Qo'qon shahar musulmonlar mehnatkashlar sovet kotiblik lavozimidan boshlagan. Bu inson kuchli bilimi va malakasi tufayli 1929 yilga qadar Farg'ona viloyati xalq ta'limi boshqarmasida ishlaydi. 1942 yil 19 aprelda Milliy Ittihod tashkiloti a'zolari Obidjon Mahmudov, Abbosxo'ja Mahmudxo'jayev, Ashurali Zohiriylar bilan yaqindan aloqada bo'lganlikda ayblanib, 10 yil mehnat tuzatuv lageriga hukm etilgan. Uzoq yillar mobaynida oila a'zolariga qahramonimizning taqdiri haqida hech qanday ma'lumot berilmagan. Toshkent shahri 1938 yil 9 oktyabr ertalabki soat 9:20 da otilgan 42 nafar mahbus orasida bor yo'g'i 29 bahorni ko'rgan Inog'on Mo'minov ham bor edi. Aynan o'sha yilning 4 oktyabrda uning akasi Muhammadjon Mo'minovning nomi ham otuvga hukm etilgan mahbuslar ro'yxatida bitilgandi. Bu millat fidoilarining har ikkisi ham Ichki ishlar vazirligi tizimida faoliyat ko'rsatishgan. Ming afsuski, aka-ukalar shu rejimning mutxish katta terror qurboniga aylanib, o'zbek xalqining erki, ozodligi yo'lida harakat qilgani uchun Qatag'on tig'idan halok bo'lishgan. Rahimiylar oilasi o'z vaqtida dehqonchilik bilan shug'ullandi. Biroq bu oila eng olijanob kasb, muallimlik bilan juda katta e'tibor qozondi. Oilaning otasi Mulla Rahimjon domla muallim sifatida yangilikka qiziquvchan, maktablarga kirib kelayotgan texnika vositalariga, ilg'or o'quv usullariga, yangi darsliklarga befarq qaramaydigan o'qituvchi edi. Bu hol uning o'g'illari va qizlari faoliyatida ham o'z ifodasini topdi. Ayniqsa uning katta o'g'li Sobirjon Rahimiy jadid pedagogi sifatida samarali faoliyat olib bordi. Kelini Bekoy Rahimova esa Toshkentda qizlar uchun ochilgan birinchi jadid maktabining tashkilotchisi edi. Munavvar Qori Abdurashidxonov, Abdulla Avloniy, Rustambek ibn Yusufbek hoji kabi Toshkentning yetakchi pedagoglar ta'sirida hamda o'qitishda yangilanish tarafdori bo'lgan Sobirjon otasining Rahimiya maktabini bir yil davomida butkul jadid maktabiga aylantirdi. Iloji boricha maktab darsliklarini yig'di. Qatag'onning avj pallasida 1938 yilda Rahimiylar xonadonining eng faol jadid mutafakkiri, pedagogi, 20 dan ortiq pedagogik asarlar muallifi Shokirjon Rahimiy otib o'ldiriladi. Jadid maktablar tashkilotchisi Sobirjon Rahimiy esa Sibirga surgun qilinadi. Xotin-qizlar uchun jadid maktablarning birinchi tashkilotchisi, ilk jadid ayollarimizdan biri Bekoy Rahimovaning muallimlik faoliyatiga ham o'sha yili nuqta qo'yiladi. Musaxo'ja Hakimov 1898 yili Buxoroda qozi oilasida tavallud topgan. Jadidlik maktabini tamomlab, Buxorodagi madrasaga o'qishga qabul qilindi. Qahramonimiz 1920 yil sentyabrda amirlik tugatilib, Buxoro Xalq Sovet Respublikasi tashkil topgandan so'ng yangi hukumat tomonidan Buxoro tumani qozisi lavozimiga tayinlangan. 1922 yil 18 avgustda 3-chi butun Buxoro Sovetlari qurultoyi qarori bilan Buxoro Adliya Nozirining birinchi o'rinbosari lavozimida ish boshlagan. Musaxo'ja Hakimovning tashabbusi bilan Adliya Nozirligi qoshida ilk bor mutaxassis kadrlarni tayyorlashga qaratilgan qisqa muddatli yuridik o'quv kurslari tashkil etilgan. Qozi oilasida voyaga yetgan jadidlik harakatining faol qatnashchisi 24 yoshidayoq respublikaning prokuratura bo'limiga rahbarlik qilib mamlakatda huquqni muhofaza qilish ishlarini mustahkamlanishiga katta hissa qo'shgan Musaxo'ja Hakimov sovet hokimiyati Qatag'on siyosatining eng yuqori cho'qqisiga chiqqan katta terror yillarida ko'plab milliy rahbar kadrlar qatorida turli ayblovlar bilan 1937 yil 4 avgustda hibsga olinadi. 1938 yil 4 oktyabrda otuvga hukm qilinadi. Hukm o'sha kuniyoq ijro etilgan. Jadid Musaxo'ja Hakimov 40 yillik qisqa umr davomida adliya sohasi, xususan prokuratura idorasining tashkil topishi va rivojiga hissa qo'shgan. Mutxish Qatag'onga qadar turli idoralarda millat manfaatini ko'zlab samarali faoliyat olib borgan shaxs edi. 1956 yili akademik Hadicha Sulaymonova sayi harakati bilan O'zbekistonda 40 mingga yaqin xalq dushmani deb otuvga hukm etilgan yoki uzoq muddatga surgun qilingan yurtdoshlarimiz aybdor emasligi isbotlangan.
Bugun esa siyosiy qatag'on qurboni bo'lgan yurtdoshlarimiz hayoti va faoliyatini o'rganish, targ'ib etish hamda ularning xotirasini abadiylashtirish bo'yicha katta ishlar amalga oshirilyapti.